Assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana bugun biz Moshin bozoriga keldik. Soat o'zi 9:30 bo'ldi. Bu ikkinchi marta kelishimiz bo'lyapti. Birinchi marta kelganimizda Moshin deyarli yo'q odam edi. Bu qo'ldan kelgancha kamroq bo'lsa ham Moshinlarni albatta syomka qilib qo'yamiz. Sizlardan faqat like bosib qo'llab-quvvatlab poddeshka qilishni istab qolardim aziz do'stlar. Qani unda biz videoni boshladik. Sizlar tomosha qilishni boshlaysizlar. Oxirigacha videoni ko'rishni tavsiya qilib qolardim aziz do'stlar. Shuna Nexia. 35 ming salonida. Yili 2012 yil ekan. Narxi 35 ming deyapsizmi? Narxi 35 ming ekan, yana savdo bo'lar ekan. Akkumulyator ish. Yangi. Motor ishlashi yaxshi. Balonlar bo'limingni. No torpedasi. Chixollar mana koja ekan. Patolog mana. Orqa salon chixollari. Xo'sh, no pravi. Nomerni olmanglar dedi, nomerni shuning uchun olmaymiz. Telefon nomer 93, yozib chiqaraman oldiga. 144 92 94. Biror moshin bilan almashtirasizmi yo'qmi? Yo'q. Biror moshin bilan almashtirmaydi. Yana qaytarib o'tiram, motor 1.6 EKTEK bu. Evrotok gaz tushadi. Xo'sh, mana Opel sedan qizil. Balonlari yangi ekan lekin. Diskalarga kraska o'rilgan. Ichki salonni ko'rsatib o'tayik unda. Mana ichki holi. Xo'sh, torpedalari. Patolog lok bor ekan. Motor nafqadagi mi? Motor Akkumulyatorlar yangi ekan. Uch ashkasi. Qanda qaldi odamlar qarasi. Telefon nomeri qayerda? 0505 Xo'sh, mana aka, Mercedes sechka. Xo'sh, 46 ming deyapti.
100'e 6 litre yedik. 2 endi şunday deb aytdi. Endi motor açılmagan, hech açılmagan edi. Gaz urulmagan. Ishlab turishi yaxshi motorlar zaten. Darvozada zavodskiy rezinalar o'zi bilan turibdi deydi. No tarpedasi. Pechkasi ishlab turibdi. Mana. Mana chiqollari. Mana pravegi. Zavod spare rezin dedi bu. Açıp prova qilamiz mana. Chirmagan ekan lekin. O'zini massalari bilan turibdi ekan chigan. Darvozalar ochilishi yaxshi. Chotgan. Mana pataloqlari. Orqada kolonka o'rnatilgan ekan. Deskalar saka deska. Opel Karavan Prostoy. Radnoy o'zini kraskasi yaptı. Polni bezin ekan. Gaz. Gaz umuman quyulmagan ekan. Narxini 30 000 deyapti ekan. Yeli necha? 98. Yeli 98 ekan. Gaz umuman quyulmagan. Gaz umuman quyulmagan. Xo'sh, balonlar normal. Xo'sh, elektro paket aka. Tarpedalari chiqollari patolog narg darvozalar nega ochilmayapti? Bittasi nog'ini masalan tashqari chiqib ketgan. Ha. Biroq o'zi uyga minib yurardi. 30 000 deyapsan. Telefon nomerda adres to'ydim. 94 Otingizmi? Abdulahan. Abdulahan. Abdulahan akan egasi mana. Opel Karavan Prostoy. Mana shu bilan 15 000 deyapti mana. Nomre amor, tu yine çok uzun otel yetti. Az az. Kuş, bana kes alalım. Çıkarlar onu. Patolog. Rotalata pechatniki. Yarim temmetr.
Kömür peçkası var. Ana zavada oturuyor. Yok, para ne kömürüyorlar. Para kalıyor. Telefon numarı da ayetin kaka? 15 milyar telefon numarı. 419-607-93. Hoş. Ve Tolga'nın yeri ne için? 98. Tolga'nın yeri 98. Kraska Troh Kampanyonu. Lexus'ları. Tolga'yı. Yoksa tentak yoktu.